Merhaba abonacılar. 2014 yılında işler çıkarılan Ukrayna'daki Kobalt'tan Kırşat'ı betan mı? Oldular bitmedi mi? Yok. Bitmeyelim olduk ya. Bitkere aylık olduk ya. 6100 ge vereyim. Merhaba abonacılar sizlere. Metalik Sweet'teki Kobalt'tan Kırşat'ı betanız. Metalik Sweet'teki Kobalt avtomaşinamız. 6300 ile bitmedi mi? Tamam. 6400 ile şey. Mana aziz obunachilar, sizlarga 2021 yilda ishlab chiqarilgan Kobalt ko'rsatib o'tamiz. Yil 21 ekan, yurgan 61 km ekan, aka. Puli necha pul deyamiz buni? Mana aziz obunachilar, 2014 yilda ishlab chiqarilgan Ukrainadagi Kobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. E'tiborlaringizga. Motor xonalari. Kondisioneri bor, ekonomayzerlar bor ekan. ABS bor avtomashinaga, motor holatlari ham. Pozitsiyasi 2 ma aka buni. Ikkinchi pozitsiya, diskalar Euro-rezinalar holati zo'r. Eshiklarimiz knopkada chixonlar kiygizilgan, barlar bor mana. 137 000 ta yurgan. Aga orqani ochyapsizmi? Hozir akamiz mashinaning orqasini ochsinlar. Sizlar bilan bir ko'rib o'tamiz. Mana. 100 ming so'mni tushgan. Demokrat balon qurishlari bor. Aka buni kraskalari qanday? Bir taraf bo'lgan. Bir taraf polni bo'lganmi? Shu bir tarafmi? Yo'q, shu taraf bo'lgan. Shu taraf qirilgan, aylangan, urilgan, udaregan joyi yo'q. Xo'p. Eshiklar o'ziniki emas. Aha. Xo'p. Yurgani 137 000 tami shunday ekan. 17 000. 11 benzin. Pulni necha pul deyapsiz? 6.5 aka kelishtirib. 6.5. 6lar bitadimi? Yo'q. Bitmaydimi 6ga? Bitkara aylik 6ga aka. 6200 beraman. 6100 ga bering. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 477 66 14 mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Kobalt avtomashinasi. Mana aziz obunachilar, sizlarga Metallic Sweet'dagi Kobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. Metallic Sweet'dagi Kobalt avtomashinamiz. Pozitsiyasi 2 ekan, a, to'g'ri. Ikkinchi pozitsiya 3 mi? Kondisioner bor, ABS'lari bor ekan avtomashinamizni. Akkumulyator holatlari ham zo'r. Diskalari Euro rezinalar holati yangi ekan. Shunga bo'lmagan ekan avtomashina. Eshiklar knopka chixonlar kiygizilmagan, yurgan yo'li 150 000 ta. Barlar o'rnatib qo'yilgan. To'g'ri ham to'chib berasizmi bagajni? Belli, belli. Mana to'liq ko'rinishini sizlarga ko'rsatib o'tsak. Benzinli avtomashinamiz. Bu zapaskamiz tushgan ekan. Damkrat, balon qulishlarimiz hammasi bor. To'g'ri metan ko'rmaganmi bu? Yo'q, gaz ko'rmaganman. Ha, gaz umuman metan propan umuman o'rnatilmagan, ha? Ha, yil 13, yurgani 150 000 ta ekan, kraskasi qayerlarga, to'g'ri? A? Eshik krilosi. Eshik krilosi kraskasi bor, ha? Ha. Udarmi yo 100 dammi? Yo 100 dammi, lekin chepilgan. Qancha deb? 6800. Narxini 6800 deyaptilar, kelishamiz deyaptilar. 6300 lar bitadimi, to'g'ri? Yo'q. 6400 lar chi? 6600 lar. 6600 lar berasizmi? Vikuvariant barteri qanday?
23 Telefon numarı zaten. 99 038 96 26 mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Mana. Mana aziz obunachilar, sizlarga GK rangdagi kobaltdan ko'rsatib o'tamiz. Kobalt avtomashinamiz mana. Konditsioneri bor ekan avtomashinamiz, motor holatlari juda joyib, obyektlari bor. Motor holatlari tiniq. Paisas ikki aka. Endi skala yevroizing holati ham zo'r. Shunga qolmas. Ya, o'sha spravkaku. Eshiklari o'z kinopka. Yurgan yo'limiz mana 135 km. Bu pulta ham bo'lsa, varing orqadan ham bir tomosha qilaylik. Mana to'liq ko'rinish avtomashinamizda. Mana yangi avtomashina mana. Idi kelib turibdi 2021 mana. Demokrat balon kulishlar hammas turibdi azizlar. Nechta bo'lsa? 2 fazilsa 2. Aka yili 21 yurgani 135 km. Pozitsiya 2. Pulni nech pulyamiz? 11 ming so'rayamiz. 11 ming so'rayamiz, kelishtiramiz. Xo'p. 300 talab etamizmi? Ha, shu 300. 300 ta kamaltir beramiz, ha. 1700 larga. Xo'p, bu variant barterlari qanday? Naqda. Telefon nomeringiz ayting. 91lik. 311 38. 37 mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, zok raqamimiz sizlarga javob beradilar. Mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi kobaltdan ko'rsatib o'tamiz. Kobalt avtomashinamiz. Konditsionerlari bor avtomashinamizni, ABS-lari bor, motor holatlari juda joyib. Avtomashina 4-chi pozitsiya avtomat. Radnoy sakalari, drezinalar holati ham ajoyib. Ega sayro aka. Eshiklari shumka bo'lgan. Kinopkada eshigimiz chuqurlar kiygizilmagan, nen olim tashlanmagan. 31900 km yurgan yo'li. 32000 km pachti. Mana. Avtomashinamiz benzinda ekan sizlar. Zapaskalarimiz tushmagan mana. Aka buni yili 19 kraskasi qayerlarga? Kraskasi toza. Yurgani 30 shunday ekan. Pulni nech pul deyapsiz? 10.5. 10.5 kelishamiz. Ko'p beramiz buni. 1300 ga? Baravar bo'lmaydimi? Yo'q. Ha, Viku variant barter qanday? Bo'lmaydi. Naqdga. Telefon nomer ayting. 90lik. 90lik. 514 1110. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Kobalt avtomashinamiz oq rangdagi 4-chi pozitsiya avtomat korobka. Mana azizlar, sizlarga Choco Sweet'dagi Kobalt'dan ko'rsatib o'tamiz. Choco Sweet'dagi Kobalt avtomashinamiz. Mana konditsioner bor avtomashinamizga, ABS bor. Metan gaz balon, motor holatlari ajoyib. Aka pozitsiyasi nechi mana 2 mi? 2-chi pozitsiya metan. 2-chi pozitsiya metan. Diskalari yevro rezinalar holati ham yomon emas. Eshiklarimiz kinopkada, chuqurlar kiygizilmagan, nen olim tashlanmagan, yurgan yo'li 24 mingta. Aka shu orqasidan o'chib yurasizmi shuni ham bir? Alo. Сигарет
metan gaz balonumuz. Zapaskamız düşkün ekan. Lekin holat ajoyib. Aka, kraskalar qaray buni. Bu radno ya. Kraskasi radno deyaptilar. 2000 yil nechi bun aka? 18 aka. 18 yurgani 20 nachi ming deganda 24 ming 18 sentyabr deyaptilar akamiz. Puli nechi pul deyapsiz aka? Pulini 9.5 deyapmiz, 9000 ga beramiz. Aha, 9.5 9300 ga beramiz. 9 barobarlay bilmaysizmi? Bilmayman. Vik variant barterlar qanday? Naqda. Telefon nomer ayting. 93lik. 477. 66. 66. 14. 14. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Cobalt avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar, oq Cobalt'dan ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Oq Cobalt avtomashinamiz. Xo'sh, 4-inch pakalina metan gazi bor ekan, konditsioneri bor, ABS-lari bor avtomashinamizning. Signalizatsiyasi bor. Mana paysasi 2 mi deyman aka? Saka diskalari bor. Eshiklar knopka euro manimcha. Yurgan yo'li 170 mingta. Chiqollar kiygizilgan, nilonim tashlangan. Korobka avtomat, avtomashinamiz. Metallika mi? Metallika bo'lmaydi. Rangi ham farqladimi u minadigan odamga? Mers stoplar qo'yilgan. Запаскалар тушган экан. Багаж болотлар мына мына. Камерасыз, ролаш алыш карганы мал болган. Эне шо майн мал болган. Аза. Кинопкасы мал болмы? Хо, мерс стоплар коюлган. Ха, пул зөрдөн ага. Мына. Дискалар. Йыл 15 170 миңдә йөргән. Pulu onu toqadan söyləyimizdə. Toqa pulu neç pul deyibsiz? Pulu neç pul deyibsiz? Bunu 802 deyibmən. Aha. Degan joy barobar 8. Barobar 8. Ondan kam olmaydı. Yox. Kraskası xeyirlərgə. Kraska mənə xeyirlərgə amma nə şey tutdu. Ha. Aşırı burası yıxılıyam, nəmat yəmə, aşırı ana qolğa qış çıxıladı. Mana. Baklı atrofu. Ha, ha. Oxuru 8 ha, barobar. Telefon nömrəniz aytdın ha. Telefon nömrəm, toxtama, esad çıxan nömrəni yəni qoydum. Hazır varmı? Telefon nömrələr var, stolumuz biləmiz. Toxsanlik, 412, 37, 51. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa, mana zadni vid kameralari ham bor avtomashinamizda. Telefon qilasizlar. To'g'ri qayerning mashinasi? Ha? Qayerning mashinasi? Mashinasi G'ijdon rayoni. G'ijdon rayonining mashinasi. Mana aziz obunachilar, sizlarga 2021-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt ko'rsatib o'tamiz. Oq rangdagi Cobalt avtomashinamiz. Motor holatlarini ochib o'tirmaymiz. 2021. Diskalari o'ziniki, rezinalari o'ziniki. Mana ha ichki salonlarini ko'rsatamiz. Eshiklar knopka. Yurgan yo'li 61 km. Mana. Yangi avtomashina aziz obunachilar. Salondan kelgan, uyiga borib, uydan qaytib kelgan. Salondan uyiga, uydan shera kelganda aka. Mana. Yili 21 ekan, yurgan 61 km ekan aka. Pulni nech pul deyamiz buni? 11 ming. Ha, kam bo'lmi? Savdosi bor aka. Ha. 10800, 10700 lar bitadimi? Telefon qilasizmi? Telefon nomeringiz ayting aka. 688 688 7707. Kimga ma'qul bo'lsa, 2021-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt, mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, ma'lumot olasizlar, mana
Yangi 61 km, pachka, kobalt avtomashinamiz.